Qani singilvachchalar, aytinglarchi, hozir buni bolg'a bilan ursam kartoshka pastga tushadimi? Buni jinni ham biladi-ku, albatta pastga tushadi. Voy, balandga chiqib ketdimi? Kim biladi, bu qanday qonun? Shartli refleks. Pifagor teoremasi. Yo'q, bu menimcha inersiya qonuni. Bu hayot qonuni. Agarda yuksalmoqchi bo'lsangiz, qiyinchilik va zarbalarga tayyor bo'lishingiz kerak. Tushunarli. Motivator bo'lib keting. Bundan chiqdi bolg'a siz ekansizda. Ha, nima? Noto'g'ri aytdimmi?